Ha, yo'q, aloqa qilmaymiz, chunki ularni vaqti yo'q murabbiyga. Ularni vaqti yo'q menga vaqt ajratishga. Man ularga 7-8 yil vaqt ajratganman, lekin ular manga bir minut vaqt ajrata olmagan. Eldor Shomurodov birinchi kelganida qanaqa bola edi, yoningizga kelganda? Necha yosh edi? 12 yoshda edi. Birinchi filtr gruppaga kelgan 93, 94, 95-yil bolalar 30-40 tasi filtr gruppada edi. Avezov Otajon bilan Bahodir Shaymardanov ularni shug'ullantirgan. Undan keyin taqsimlab bo'lingan: 93, 93 gruppasiga, 94, 94 gruppasiga, Shomurodov отдельно 95, 96 gruppaga o'tgan. Kichkinagina, kallasi katta bolacha edida. Akasi bilan kelgan deyishyapti, shunaqamidi? Yo'q, akasi bilan Akasi kelgan. bilan kelmagan. Birinchi akasi olib kelib o'tmadi, o'tmaganku futbolga olib Ha, kelganda, to'g'rimi? Birinchi o'tmagan. Birinchi Keyin akasi kelgan. Aleshnikov olib kelgan, Aleshnikov. Bizani futbol skautimiz bor edi, Georgiy deydi, Aleshnikov, surxondaryolik. Hozir Surxondaryo futbol maktabida nima bo'lib ishlayapti, skaut, seleksioner, trener bo'lib ishlayapti. O'sha odam bizaga ko'p, Abdurayimni ham o'sha odam olib kelgan. Abdurayim bilan Shomurodov birga kelgan ikkovi. O'sha filtr gruppaga kelib, keyin qo'shilib, trenirovka qilib, asta sekinlik bilan 16-17 yoshda o'zgarishni boshlaganda. Siz natijalaringizdan xursandsiz o'zi aslida. Biz qanday xursand bo'lmaysan? Sen o'zingni bolang Italiya chempionatida, hozir jahon chempionatida o'ynaydi, kerak bo'lsa boshqa chempionatlarda, Rossiya chempionatida o'ynagan. Eronga qarshi. Erta, bugun finalda o'ynaydi. Bugun final. Eronga qarshi. Eronga qarshi. Man, masalan, qilgan mehnatimizdan, bitta man emas, klubimiz, hamma ishchilarimizni mehnati bu. Bitta man emas. Jamoani. Katta jamoani mehnati. Aloqadami hali ham? Ha, yo'q, aloqa qilmaymiz, chunki ularni vaqti yo'q murabbiyga. Ularni vaqti yo'q menga vaqt ajratishga. Man ularga 7-8 yil vaqt ajratganman, lekin ular manga bir minut vaqt ajrata olmagan. Ha, Eldor, e'tibor qiling bunga. Ha, jamoadan chiqqanlar hammasi. Ha, да.